Ismim Oqilay, 46 yoshdaman. Bugun 6-kun ninaga kelyapman Jamshid akamlarga. Alhamdulillah, bugundan ancha rang ko'rishni boshladim. Зрение m juda past. Umurtqalarim og'rirdi, og'riqlari ketdi. Yuragimda ozgina og'riqlar bor edi, ular ham ketdi. Alhamdulillah, boshim 6 kundan beri og'rimayapti. Xudoga shukur. Bo'lmasa magnitni bo'lak ta'sir qilib, har doim bosh og'rig'i bilan dorilar ichib yurardim. Bugundan ancha yaxshiman. Alhamdulillah, Jamshid akamga katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Ilmlari bundan ham ziyoda bo'lsin. Hammaga tavsiya qilaman, dori ichib ichinglarni ximikatga to'ldirgandan ko'ra shunaqa yo'l bilan Alloh shifo bersa ham hech gap emas ekan. Sizda hozir ko'p gormon buyurishganda gormon ichib yurardingiz, a? Yo'q, gormon ukolini olardim. Ukolini olardingiz, Ha. Keyin o'sha sal давление tushiradigan yasimni ko'zimga ukolni olaman. Alhamdulillah, shukur, ancha yaxshiman, o'zim yaxshi his qilyapman. Qaddingizni to'g'ri qilolmasdingiz, charchab Yo'q, qolardingiz. Ha, kuchayib o'tirardim. Mana kecha 1 soat o'tirsam ham, keyin o'zim ahamiyat beraman, tekis o'tirgan ekanman. O'zi bukchayib qolganimni ham sezmagan ekanman. Ancha bukchayib, nimalar bo'lib qolgan ekanman, bukroq bo'lib. Yurganimda ham уже nima deydi, ani o'zim xohlamasam ham уже qaddim ko'tarilyapti, Xudoga shukur. Toliqmayman. Bo'lmasam salga toliqib, yana mana bunaqa bukchayib qolardim. Ya ancha o'zimni ko'tarib, qaddimni ko'tarib nima qilyapman. Oshqozonlarimda ham og'riqlar yo'q, Xudoga shukur. Bo'lmasam oshqozonim og'rib turardi. Biqinlaringiz og'rib qoladi. Ha, biqinlarim, oshqozon usti bezi, ikkita kuragim o'rtasi u yomon achishib og'rirdi, chidolmasdim. Faqat dori ichardim, og'riq qoldiradigan. Ya bugun alhamdulillah, bugundan juda yaxshi his qilyapman o'zim. Og'riq bo'lsa ham shunaqa qiynaydigan og'riq emasda. Yengil o'tyapti, alhamdulillah, shukur. Bugun bomdoddan keyin ranglarni ancha yaxshi ko'rdingiz, a? Bomdoddan keyin o'rnimdan tursam, o'zimni kiyimlarimni ayniqsa ko'rdim rangini. Xudoga shukur. O'zim ustimdagi kiyim rangini ham uncha ko'rmasdim. Bugundan ko'rdim, Xudoga shukur. Alloh mehribon zot, Allohimga behisob beadad shukronalar bo'lsin. Alloh shifoi komil shifoi alo ato etgan bo'lsin. Shifosini berib, sog'ayib ketishlikda Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Rahmat aytganingiz. Allohim sizdan ham rozi bo'lsin. Ilmingiz bundan ham ziyoda, umringizga baraka bersin. Rahmat, rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat.